Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana bugun biz Asakaning Cho'ja bozoridamiz. Sharxonning va Asakaning o'rtasidagi. Mana bugun biz robotlar olib chiqamiz. Ko'raverasizlar, akalar, mana. High-tech fason deyiladi, aka. 1.3 fasonda. Atrofidagi profillar aytganlardan qalin qilib beraveramiz. Bunisi Dubay fason deyiladi. Bu ham xuddi shunaqa. 1.3 lista bo'ladi. Atrofini aytganlardan qilib beraveramiz. Bunisini ham ko'rasiz, aka, mana high-tech fasonda boshqacha rangida, boshqacha gullari ham o'ziga boshqa, yanada boshqacha. Bu yoqda robotlarni tugab qolibdi, bu yoqqa o'taveramiz, aka. Bunisi qalin, qalin deyiladi, pechat emas. Qalin list ishlatiladi, mana ovozda. Qo'l mehnati. Bunisi ham ko'raverasizlar. Bu ham Dubay. Faqat kichkinaroq ishlatilgan, tepasiga gul ham qo'yib beraveramiz, aka. Profillarni aytganlarida qilib beramiz. Bunaqa, o nargindaqa qilib ramkasiga qo'shib beraveramiz. Aytganlarida. Men nomerim qo'yib qo'ysa? Главный usta. Ha, ustamiz bu ham. Shu aka tayyorlaydi.